Ani bismillahirrohmanirrohim. Barcha barchaga assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, Mustang Us kanalini ashaddiy obunachilari va kuzatuvchilari, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xo'p, bu videoroligimizda sizlarga videoda obloshkasidan ko'rib turganingizdek, umra ziyorati haqida sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tamiz, ya'ni yangi mavsumdagi umra ziyorati haqida. Xo'p, do'stlar, 14 kun vaqt o'zgarmagan, shunday tartibda ketadi. 14 kunlik umra ziyorati bo'ladi. 3 kun, 3 yarim kun, 4 kun Makka, Madinada bo'lasizlar. 10 kun Makkada, xudo xolasa. Reyslarimiz primoy hammasi Toshkent va Namangan shaharlaridan yo'lga qo'yilgan. Toshkent Jidda, Toshkent Madina va Namangan Jidda yo'nalishi bo'yicha xudo xolasa reyslarimiz qo'yilgan. Ma'lumotlarni aytib o'tadigan bo'lsak, 50 bosh sizlar bilan birga borib, birga keladi. 50 bosh xizmati, viza, aviachiptalar, 3 mahalladan ovqatlar, karamga bo'lgan, yaqin bo'lgan, yaqin masofada bo'lgan gastinsalar, masofasini aytadigan bo'lsa, 700 metrdan 2 kilometrgacha bo'ladi Makkada. Madinada bo'lsa 150-200 metr atrofida bo'ladi, juda ham yaqin joylashgan. Ovqatlari o'zbek hamda turk milliy taomlari bo'ladi. Hop, uni nimasiga qo'shimchasiga do'stlar, Qizil dengiz sayohati bor, eng qizig'i shunaqa gaplar. Xo'p, yana nima? Makkada ham, Madinada ham xohlasa, nimaki ziyoratlar, nimaki ibodatlar bo'lsa, Ravzaga kirish, Xulos Qubo masjidi, Xurmo bog'i, har hamma ziyoratlari shu paketimiz ichida mujassamlashtirilgan. Inshaalloh bizda 12 yillik tajriba, hech qachon xavotir olib o'ylanadigan holatlari yo'q. O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini umra ziyorati tashkillashtirish bo'yicha albatta litsenziyalarimiz bor, hammasi qonuniylashtirilgan, sertifikatlarimizgacha bor. Hech qachon xavotir olishingizga hojat yo'q. Misol yaqinlarini jo'natayotgan odam albatta xavotirda bo'ladi. Qanday uchadi, qanaqa bo'ladi, kim qaraydi, gastinsalar qanaqa joylashgan. Xudo xolasa hamma narsalar, sharoitlar hammasi zo'r inshaalloh. Xo'p, nima yana nima? Reyslarimiz har 3 kunda bir bor, Toshkentdan ham, Namangandan ham. Biz aytmagan, avvalo biz aytmagan, esimizdan chiqib qolgan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol ekranda nomerlar, telefon qilasizlar, batafsil o'zimiz javob beramiz. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda 1050 dollardan 1150 dollargacha bo'lyapti hozirgi vaqtga hisobga. Video sanasiga, ya'ni chistosiga bir qator qarab qo'yasizlar. Chunki masalan 10-15 kun yoki 20 kun, bir oydan keyin narx o'zgarib qolishi mumkin. Shunga bir qator e'tibor qilib qo'yasizlar. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xato kamchiliklar bo'lsa, albatta oldindan uzr so'raymiz. Ekranda nomerlarga aloqasi qilsanglar, bu yerga to'liq olishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarning qimmatli vaqtingizni omadli maqsadida videomizni qisqa qilishga harakat qildik. Like bosib, bir umraga bormoqchi bo'lgan do'stlaringizga podelisa qilib qo'ysam, esdan chiqib qolmasin. Sog' bo'linglar.